Dasturimiz davom etadi. Endi esa yurtimiz hayotiga oid ayrim xabarlarning qisqa sharhi bilan tanishing. Marhamat. Tashqi iqtisodiy faoliyat ishtirokchilari diqqatiga. Endilikda siz iste'mol tovarlar importi to'g'risidagi ma'lumotlar bilan tanishib borish imkoniyatiga egasiz. 2024-yil 17-iyul kuni davlatimiz rahbari raisligida o'tkazilgan video selektor yig'ilishida berilgan topshiriq ijrosi yuzasidan Bojxona qo'mitasining rasmiy veb-sayti orqali joriy yilning avgust oyidan boshlab yurtimizda eng ko'p import bo'layotgan 31 guruhdan iborat 722 turdagi iste'mol tovarlari ro'yxati va hajmi bilan onlayn ravishda tanishish imkoniyati yaratildi. Buning uchun siz Customs UZ manzili orqali Bojxona qo'mitasining rasmiy veb-saytiga kirib, tovarlarning tashqi savdo bojxona statistikasi bo'limiga o'tasiz va iste'mol tovarlari importi qismini tanlaysiz. Oynaning o'ng tarafida joylashgan tugma yordamida hisobot davrini ko'rsatish orqali import oziq-ovqat va nooziq-ovqat iste'mol tovarlarining ro'yxati va hajmi bilan tanishib, kerakli bo'lgan tovar guruhini tanlash yo'li bilan ushbu guruhga oid tovarlarning qiymati va o'sish dinamikasi bilan tanishish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Asosiysi, barcha kerakli ma'lumotlarni Excel formatida yuklab olish imkoni ham mavjud. Ushbu imkoniyatdan o'z biznesingizni yuritishda keng foydalaning.